Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Zo'r TV kanalining ashaddiy muxlislari sizlar bilan yana Kamina Sa'dulla Fathullayev va Music Battle dasturi. DJ Matsalova. Albatta, albatta. Mana sevimli ko'k choy guruhi. Uylarda o'tirgan holda, o'tirgan holda. Pul tushundan qo'yib. Azizlar, Zo'r TV kanalda, nafaqat Zo'r TV kanalda, butun boshli O'zbek teleradio kompaniyasida eng musiqaga boy bo'lgan Music Battle dasturining navbatdagi sonida sizlar bilan didor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Ko'rsatuvimizning hamkorlari bor. Bu esa Pino Style mebellar uyi va Life Gym sport tovarlar do'koni. Sizlarni ko'p kutirmasdan bugungi ajoyib ishtirokchilarimizni, ya'ni bir-bir bilan bellashadigan, bir-birini chochini yulishga tayyor bo'lgan ishtirokchilarimizni taklif qilamiz. Demak, birinchi bo'lib kutib olasiz. Ko'pgina serial va badiiy filmlarda o'zining nafaqat shaddod rollari, balki ba'zi-ba'zida salbiy rollari bilan hammalarga ma'lum va mashhur bo'lgan ajoyib aktrisa singlimiz Zinnura. Demak, tashlib yurgan yana bitta ishtirokchimiz, ham aktrisa, ham blogger, ham elaga ma'lum va mashhur Narmira. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Zinnura, xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Narmina xon. Bizani dasturimizda faqat musiqaga tegishli bo'lgan shartlarimiz bo'ladi. Shu sababli tayyor bo'lsanglar birinchi raundni e'lon qilaman. Demak, qadrli teletomoshabinlar, ikki nafar latofatli hamda maftunkor aktrisalarimiz tayyor. Birinchi raund boshlandi. Endi aktyorlik, aktrisalik mahoratingizni sinab ko'ramiz. Ya'ni artikulyatsiya degan narsa bor, bilasiz. Xullas, sizdan o'sha intaqasiz, sizga baland qilib zo'r musiqa qo'yib beramiz. Xohlasangiz o'ynashingiz mumkin, xohlasangiz boshingizni bunday aylanib berishingiz mumkin, xohlaganingiz. Bu vaqtda bo'lsa, Zinnuraxon ko'rsatilgan qo'shiqlarni sizga so'z orqali, og'iz orqali tushuntirishga harakat qiladilar. Siz topishingiz kerak bo'ladi. Kelishdikmi? Qani, marhamat. Musiqa. Mani eshitmayapsizmi? Mani eshitmayapsizmi? Eshitmayapti. Zo'r. Qo'rqmaysiz, yana navbatingiz keladi. Demak, tayyorsiz? Boshladikmi? Ha. Ketdi o'rtoqlar. Demak, do'st. Do'st. Kundosh? Da-da-da. Da-da, to'g'ri, o'rtoqlar tushundinglar? Hurmatli ayollar, kundosh ikkinchi nomi do'st bo'ladi. Do'st. Do'st? Ha. Bo'ldi. Yalla. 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 Ya. Ya. La. Tangalik. Tangalik qatta. Yallani qanaqa ko'rsin? Yalla. Yalla. Ya. La. Ya. La. Ya. La. Yalik. Ne? Yalla. Li. Yalla. Nima? Yalla. Yalla, yalla. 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 Yallalik. Yalla, topdi. Pachti. Pachti. Inaqu, nima bu? Nima edi bu? Sinch begram edi. Inaqu? Inaqu. Inaqu qo'shib. Bu nima degani? Inna. Inna. Yo'q. Ina. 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 Siz? Ina. Ina. A? Siz unda o'zingiz artikulyatsiyangiz oynaga borib qarang. Hamma gapingiz bir xil chiqar ekan. Inna. Qu, inna. Qani siz chiqdi? Inna. Ana. Inna. Story to. Inna. La. Avash, siz kim topdingiz? Inna. Ya? Inna qu. Inaqu. Ha, shunaqa inaqu. Inaqu. Yaqqu. Ashnaqa ashna bor ekan. Shunaqa ashna.
İnaku. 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 Yakku, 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 yakku. Bunu ben sizi çürtürmeyi alayım. Bu nasıl bir sevgiymiş? Melodis, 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 melodis. Bravo, sağ. Birin, birin. Şimdi, nauştini buraya veremez. Güzelim sen. Güzelim sen. Yasam sen. Güzel. Kurluka. Güzel. Güzel. Limsen. Güzelman. Limsen. Siz güzelsiniz. Güzelsen. Güzel. Bana. Güzelim sen. Bana mı güzel mi? Güzelim sen. Güzel misin? Güzelim sen. Ha, güzelim sen. Ayyor yor. Ayyor yor. Kaçan. Kaçan kanım etti. Açım, açım. Ayyor yor, yorin man. Telgini yor, oynaylik. Ayyor yor. Yor. Yor yor. Ado yor. Yor. Yor yor. Yor yor. He? Ay yor yor. Yor yor gitti. Ay yor yor. Ay. Ay. Ay yor. Ay yor yor. Ay yor yor. He hele. Görsün mü kadar kovuza çıkıyor. Masih. Uzun kadar anlasın aşıyla. Muamma. Muamma. Bopladı. Muamma. Bom bom. Bol bol. Muamma. Bol bol başım. Bana siz. Muamma. Siz muammasız be. Bopladi. Siz bugünkü dastur muammasız. Bar mı? Töppe doğru. Oze bar. Bar. Şey siz şey muamma. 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 Mu. Muamma. Bu? Mu. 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 Muhabbet. Muamma. Bu Arman. Muamma. Muamma. Bu hisobda, bu hisobda teng bo'ldi. Baribir nima bo'lgan taqdirda ham u bularga azgina yordam bergan taqdirimizda. Bir baldan beramiz. Hisob 1-1 o'rtoqlar birinchi raunddan keyin. Hozir endi yana bitta shartimiz bor. Qo'shuvni bir qismi qo'yib beriladi, variantlar beramiz. Bitta-bitta tanlaysizlar. Kim to'g'ri bo'lsa topdi, topolmagan topolmadi, xullas mana shunaqa. Ketdi-ya. Demak, 2-chi raund. Yomon senga havas qilam intilaganda. Sendan ko'zol, sendan kim bo'lolmaydi hech kim. Kezarsan? Aha. Armon to'la qalbim, nega sevdim va jonim. Armon to'la qalbim. Qaysi biri? Armon to'la qalbim. Siz armon to'la qalbimni tanladingiz, siz? Nega sevdim? Nega sevdim? Xo'p, menimcha ikkala o'ylab adashdingiz shekilli. Marhamat. Shamol senga havas bilan intiladi qalbim. Sendan kozot, sendan erkin bo'lolmaydi hech kim. Kezarsan bo'ladi. Demak, buni repetitsiya deb hisoblaymiz, to'g'rimi? Buni repetitsiya. Tushunmadinglarmi? Shuncha so'zlarga e'tibor beringlar. Marhamat, keyingi qo'shiq. Viva la viva la vie. Viva la viva la vie, viva da liva, viva da la viva la vie, viva la vida la li, viva la vida la vie. Viva la vida la vie. Oxirgisi menga. Oxirgisi sizga. Viva la viva vida la vie, ha sizga. Viva la vie. Birinchisi. Ha, birinchisi Zinnuraga, oxirgisi Narminga. Marhamat. Tahmin bo'yicha bo'ldi, lekin o'zi ham. Yo, eshitgandim, o'shani o'ylab ko'rdim, men oxirgi harfini keyin. Viva la vida la vie ekan, ko'rdingizmi? Viva la viva la vie emas ekan. Yaxshi. Demak, keyingi qo'shiq.
Hayotim mazmuni sensan. Ana qiynadiga, qiynadiga. Axir chuni sen bilasan. Menga oxirgi axir sen meni. Birinchi axir sen misan. Narminga birinchi hayot. Sizga axir sen men axir seni men sevaman. Demak, eshitiramiz marhamat. Anaqa boshlaydi. Ruşen akam hozir bari 7000 dan boshqa shular san'atni ichida yurib shular bilmayapti deb ketdi vardilar. Keyingi qo'shiq. Zarurdur mehring. Sening menga yuragimga vasling. Yuragimga. Xo'p, sizga qaysi biri bo'ldi? Bo'pti, yuragimga. Qolgan to'r kelyapti. Ha, bo'g'ini to'r kelyapti qolganini. Ha, chumol deylami, qani qo'yamiz. Dunyo faqat sen. Kerakdir jonim menga. Na, ana, doğru. Keyingisi. Dinlab qo'ylab qo'zim izladim, mehr istadim, javob bo'lmadi. Kim aybim nedir? Dilim armonlarda. Yana yig'ladi oxirgisi. Qaysi biri sizga? Aybim nega bilmadi? Nega bilmadi sizga? Dilim armonlarda yana yig'ladi sizga. Xo'p, kim? Dinlab qo'ylab qo'zim izladim, mehr istadim. Omadim kulib. Mantiqsiz ekan. Imkoniyat berildi sizga, lekin imkoniyatdan foydalanamaysiz. Xullas, sizga bir ball berildi, Narmin. 2-1 hisobida ikkinchi raundimizdan keyin Narmin oldinga chiqib oldilar. Demak, 3-chi raund. Sizga marhamat. Kiyib ko'ringchi, loployo kelmasmikan? Kiyibmi? Narmin, siz keling, biguvaga chiqasiz. Yugurish maydonchasi, ya'ni. Voy, xudoga shukr, yaxshi ham shuni tanlaman, kablokda qanday yugurardim. Ha, alishamiz, hech qisi yo'q, xavotirlanmang. Demak, siz o'birchi aylantirasiz, siz yugurish maydonchasida, ya'ni toza o'zbekcha qilib aytganda biguvada rushkada. Men o'zim tezliklarni o'zgartirib turaman, tezlashtiraman, sekinlashtiraman, siz qo'shiq aytasiz. Qo'shiqda to'xtalib qolishingiz kerak emas. Balayirib tashlayman, minus qilib tashlayman. Siz obrichni qancha ko'p tushirib yuborsiz, xullas kim ko'p obrich tushirsa shu yutqizadi. Qisqa qilib tushuntirganda. Ketdik. Marhamat. Boshlang. Hamma yo'q. Ha, menga tegmaysiz, aylantiring. Bir dunyo. O'ynagin be ayo. Tush emas bu ro'yo. A, nurli hamma yo'q. Quvonchlar bir dunyo. O'ynagin be ayo. Tushemas bu ro'yo. A, bugun hamma jam. Bo'linglar. Hali yuguradigan joy emas. Jam. Sanda manda pozitiv. Bugun hamma jam. Bo'linglar xotirjam. Tark etmasin hecham. Sanda manda pozitiv. Va pozitiv. O, takoy joylari. Bo'ldi, to'xtab, ashulaga hali 3 minut. Yuramiz, yuramiz. Kattaroq, kattaroq qadam tashlab. Tezroq, tezroq yurmandi. Oylanma, oylanma, oyna, oylanma, oyna. Hop, oylanma, oylanma, oyna, qani, qani, tez, tez. Oylanma, oyna, oylanma, oyna. Oylanma, oylanma, oyna, qani, qani, tez, tez. Tez, tez. Bo'linglar xotirjam. Tark etmagin hecham. Sanda manda yiqilsang ushlab qolaman. Bo'linglar xotirjam. Tark etmagin hecham. Sanda manda pozitiv bo'ldi. Pozitiv oshib ketdi. Voy, Rayhonga shunaqa o'tmasin aytganmi deysizmi? Belarim botib ketdi. Yiqatga bo'ldi. Bo'ldi, ha? Men bas o'z maromida
yoqimli kuy yangrab o'zmar o'qitdim musiqa ritm bas o'zmaromda yoqimli kuy yangrab o'zmaromda bugun hamma jam bo'lishim kerak hozir jam qo'llaringizni hozir assalomu alaykum bugun jam tark etmayin hech ham senden madde pozitif sportsuz sağlık Reyhan abla bu oyunu için yani düştü mü? Yok ooo o bitti yapışmadım mı? Vay bitti yapışmadım mı? Oylama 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 kanı kanı des des oylama oylama ama oynar oylama oylama oyla kanı kanı des des oldu tuya tuya ay babadı onun canı bana ne kadar sıvamaya Oy, ma, voy, bo'ldi, bo'ldi. Siz obraz aylantirish bo'yicha rekord. Bashorat opa, Mamad Vijenadan boshlaysiz. Ay, shunaqa, ay shunaqa. Voy, voy, gap yo'q. Demak, sizga startni bosib qo'yamiz. Hozir ja obraz aylantirib kirilyotdingiz, ko'ramiz. Armin, siz obrazga tayyor turasiz. Qani? Yani bunda siz doğru endi azgina eplamadingiz, ashulaga qiynalib ketdingiz, yugurish oson emas. Yiqilmasdan charmondan tushganimga shukr qilaman. Yo yo yo, u tomonlari zo'r. Siz endi obrichda kerildingiz. Ko'ramiz endi hozir. Zinnurani yugurgani somonxonagacha bo'lagan. Yo'q, ko'ramiz-da. Demak, tayyormisizlar? Musiqani ketdik. Ketdik. Hop, 1 2 3 boshladik. Tiymayaptim. Ha? Nurli hamayo, quvonchli bir dunyo. O'ynagin be ayo, tush emas bu royo. O nurli hamayo, quvonchli bir dunyo. O'ynagin be ayo, tush emas bu royo. O bugun hamma jam, bo'linglar xotirjam. Tark etmagin hech ham. Aslanda manda pozitiv, bugun hamma jam. Bo'linglar xotirjam. Dünyanın içim, aslanda manda pozitif. O aşılanım da etin, be aşılan etin. Bu süper pasli kuatı. Bugün hafızla, mülüle hatıracağım ben. Şuna kalayım, bana da kalayla. Oylama, oylama, oyla, oylama, oyna. Oylama, oylama, oyna, kanı, kanı, des, des. Oylama, oylama, oyla, oylama, oyna. Oylama, oylama, oyla, kanı, kanı, des, des. Bugün hamma jam, bo'linglar xotirjam. Tark etmagin hech ham. Aslanda manda pozitiv, bugün hamma jam, bo'linglar xotirjam. Tark etmagin hech ham. Aslanda manda pozitiv. Musiqa ritm bas o'z maromida yoqimli kuy yangra o'z davomida musiqa ritm bas o'z maromida yoqimli kuy yangra o'z maromida bugun hamma jam bo'linglar xotirjam tark etmagin hech ham Asanda manda pozitiv bugun hamma jam bo'linglar xotirjam tark etmagin yo'q bunaqa yugurmaganman hech qachon Sonda ne dedi? Bu qada jamlar. Otin ketaman bo'lsa. Ashila ashila joyi bor. Mayli sal kamaytirib beraman. Bo'ladi, bo'ladi. O! Yaxshi. Oylama, oylama, oyla, oylama, oyna. Oylama, oylama, oyla, kanı, kanı, testi. Oylama, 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 oyla. Oylama, oylama, oyla, kanı, kanı, testi. Bugün hamma jam. Bo'linglar xotirjam. Yo'q, ketmasin hech qachon.
maladis. Ya endi obirch aylantirish bo'yicha to'g'ri, qizlarimiz gap bo'lishi mumkin emas. Bigoy daroshkada bo'yicha bitta-bittadan bal berdik. Demak, azizlar, 4-chi raund. Bu raundimiz raqs bilan iborat. Oldin parklarga borganingizda ko'rganmisizlar anaqa attraksion bo'lardi anu. Divizinasini qaytarib turadigan attraksion bo'ladi-ku. Xuddi shunaqa shartimiz. Bo'ldi. Ha, biz qarab o'ynaymiz. Rozimisiz birinchi boshlashga? Buni xolamayaptilar-chi? Bo'ldi, roziman. Tayyormisiz? Tayyorman. Boshladik. Mana yoningizdan. Mana, mana qayerda. İkili öyle hem koldan kegençe becerdiyle. Şunun için yine bir baldan beremizdi. Hesabımız hani Nermin Can! Kolay buldular hepsi soruyu! Tebrik eyvah! Tebrik eyvah! Kubikimiz var, kubikimiz. Rahmat. Bana bu sizge Nermin iştirakiyle üçün rahmat. Esletip otamız azizler. Hamkorlarımızı yine bir bari esletip otamız. Life Gym Sport davarlar dokanı. Boya şu an bizge Bigoy Daroshka obirchlarni yetkizib bergan. Ve albatta Pino Style Mebellar uyu hamkorimiz juda ham ajoyib. Tavsiye qilaman boringlar. Xohlagan turdagi mebel bor. Top bit tashab yotib oladigan divanlardan tortib. Ovqatlanib o'tiradigan stol-stullargacha hammasi bor. Demak azizlar. Bugungi dasturimiz ming afsuski o'z nihoyasiga yetib deb qoldi, chunki bizda bu yoqda hali mana sevimli ko'k choy guruhimdan ajoyib qo'shiq bo'ladi. Sizlar bilan esa xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, doim kulib, mazza qilib musiqa tinglab yuringlar. Zaraxsiz qanaqa edi boyiga?